Hozirgi kunda tadbirkorlik davr talabi sifatida e'tirof qilinadi. Jahonning ko'plab mamlakatlari iqtisodiyotini asosini biz bilamizki, shu mamlakat tadbirkorlarga tegishli bo'lgan yirik kompaniyalar orqali kelayotgan mablag'lar tashkil etadi. Turfa olam, hozirgi videoroligida sizga dunyodagi eng yosh tadbirkor haqida hikoya qiladi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Texas shtatida istiqomat qiluvchi Mikaela Ulmer 11 yoshli tadbirkor sifatida endilikda Guinnessning rekordlar kitobiga kirish arafasida. Bu qizaloq buvisining buvisidan qolgan sharbat tayyorlash retsepti asosida sharbat yaratib, uni Texas shtatida o'tkazilgan yirik yarmarkada namoyish etdi. Mikaelaning bu namoyishi ko'plab katta ishbilarmonlarning nazariga tushdi. Buning uchun albatta uning tayyorlagan sharbatini xizmat katta bo'ldi. Asal aralashgan o'tkir hidli o'simlik hisoblanmish miyatali sharbatni hammasini Mikaela yarmarkani o'zida sotishga muvaffaq bo'ldi. Va yana turli shtatlardagi yirik 55 ta supermarketlar bilan shartnoma ham imzoladi. Uning sehrli sharbatidan Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Barak Obamaning tatib ko'rishi qizaloq uchun jahon bozorida muhim o'rin ochib berishiga Mikaela ishonmoqda. Qizaloq tushgan mablag'ning aksariyat qismini asal arilarini himoya qiluvchi nodavlat tashkilotlarga o'tkazishini rejalashtirayotganini televizion shouda ommaga ma'lum qildi. 11 yoshli bu texaslik qizning kelajakda jahonning yangi milliarderlari qatoriga qo'shilishiga umid bog'lab qolamiz.